Assalomu alaykum, hurmatli Berry Baby World kanali obunachilari. Bizda qishki mavsum uchun sizlarga ajoyib yangiliklarimizdan bor. Mana bunday kombinezonlarimiz razmerlari 3 oydan 9 oygacha bo'lib, materiali bambuk. Pachkada ikkita bo'lib, narxi atiga 28 ming so'm. Pachkasi 56 ming so'm bo'ladi. Va mana bunday kombinezonimiz razmeri 3 oydan 9 oygacha bo'lib, materiali sifatli vellur material. Narxi atiga 24 ming so'm. Pachkada ikkita bo'ladi. Pachka narxi atiga 48 ming so'm. Pero, sin pero, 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 sin pero, sin pero, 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 sin pero, pero, sin pero, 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 sin Manzilga keladigan bo'lsak, manzil Boboshbek savdo kompleksidagi 308 E do'kon, mo'ljal Uchko'prik круг idan o'tgandan keyin.